Assalomu alaykum, Sanjarbek Uz kanalining hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 22-aprel. Biz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Yaypan shaharchasi Yaypan chorva bozoridamiz. Ko'pdan beri kutilayotgan bozordamiz. Xudo xolosa juda ko'pchilik so'rashdi. Bugun keldik, xudo xolosa. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videomizni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, bir marta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Ekraningizda o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor, o'shani bir marta bosib qo'ying, bo'ldi. Siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirgizayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Sizlardan iltimos, kanalimiz rivoji uchun qo'llab-quvvatlab, likelarni bosib, dumlab turasizlar degan umiddamiz. Telefon nomerim kerak bo'lsa, juda ko'pchilik so'rashyapti. O kanal degan yerda bor, kanalimga kirib O kanal degan joyga o'tsangiz, Telegram nomeram nima ham bor. Ishlatadigan nomeram. Aytib ham ketaveraman. 97lik 955 32 30 955 32 30 bemalol aloqa chiqishlaringiz mumkin. Shunda olgan bizdan yura olasizmi? Simkani boshladik. Hurmatli obunachilar, juda ko'pchilik tugagan bozorimiz. Uzoqdan ko'rib bitta chuqurda bo'ladi bozor. Bir marta kelgandim. Bugun xudosi odam serob ekan mana. Boricha simka qilamiz, xudo xolosa. Bir sog'inganlar bo'lsa kerak, biz ko'proq musofada yurganlar ko'rishadi. Kirib ketyapmiz. 6. 4600 ming so'm. Novosti. Hurmatli obunachilar, hunarchini chamiz oldim. Hunarchini yoshiga yetib yetmagan. 42. 4200 ming so'm. Hunarchini ancha arzon. Novostlarga qaraganda. Buni emas, 42,5 bo'ldi. Buni emas, 42,5. 4250 ming so'm hunarchimiz. Hozir ayni tomonni o'tib ko'rsatamiz. Yaxshi. Narigunga qaraganda buni sifati sal nima deydi chiroyliroq shunga 50 ming so'm farqi bor xolos keyin sigirlarimizdan boshladik xudo xohlasa bolasi hunarchinichi ikkinchi bolasi ekan 9 million so'm qilishyapti berishgani yo'q olamiz ozg'inroq variantlardan bolasi yaxshi lekin qaymoq yaxshi shekilli nima deydi bolani yaxshi tutmayapti yo'g'on bo'lib turibdi yaptilar keyingi sigirlarimiz jazman so'rashmayapti 12 million narx aytilyapti ikkinchisi hunarchicha molimiz bo'y pastroq hamma yop mollardan yaxshi bozor qilmayapti hali aka nomingiz berasizmi shu hozirgi ayting 99lik 919 29 72 telefon qilinaveradi xudo xohlasa mana nechtasiz beryapti aka 800 tuba boladan tashqari boladan tashqari 800 tuba telefon qilinaveradi molimiz olindi hamyon bo'lib molimiz bolasi novosi nechinchi bolasi edi bu ikkinchisi yaxshi olindi hozir 79 7900 ming so'm. Yuzimizni hamyon bo'lmalar joylari, hamyon bo'lmalardan mana. Bolasi yaxshi ekan u. Xudo xolasa kuzda enasining pulini bemalol qoplaydi. Nasib bo'lsa. Molimiz olindi. Birinchi qoringa bo'g'oz. Pashti nima deydi? 9 oylik. 9 oylik. 10 million so'mga ozgina ekan sotildi. Yaxshi bo'ldi lekin. Chekda. Eti yaxshi, halqasi sal pastroq yomonimiz lekin. Bo'g'oz yaxshi, barakasini bersin, foydalangan olishdi. Keyingi molimiz bunisi tishi o'tdi. Birinchi qoringa bo'g'oz. 11 million ko'tib berishat berishgan yo'q, hali olish kerak bu. Yaxshi. Mol pashta 4 son o'zimiz joylar mollardan, lekin oq yelan xolasi tikda tiqsa yana kattaradigan variantlar. Aka nomingiz berasizmi hozirgi? Ayting aka 91 91lik 140 28 78 telefon qilinaveradi xudo xohlasa bo'g'ozlar yaxshilar bo'lar ekan kamida keyingi bo'g'oz mollarimiz 3 qoringa bo'g'oz 7 oylik 8 million 100 ming qilishdi dedingizmi 8 million 100 ming so'm molimiz 7 oylik bo'g'oz tishini ko'rsatasizmi yaxshi butun turibdi tishi juda tovuq dedim
7 aylık bu gaz malımız. 8100 so'm. Ya bitta mollar şimdi arzonroq menimcha. Menga shunaqa tuyulyapti, degan to'g'risi. Xonajimiz sotilibdi mana xonajimiz. Yo'lda o'tgan xonajimiz. 5 800 ming so'mga sotildi. Yaxshi. Zo'r ko'chat zo'r ekan. Juda chiroyli Sonya. 5 800 ming so'm. 3-14 oylik shunaqa xonajimlardan. Qancha bo'ldi hoji? Bu qozimiz 8 oylik deb o'tgan. Birinchi xodimga 100 kichina. Hammayam bu qozlardan 64 qilyapti degan 6400 ming so'm. 8 oylarga yetmagan bu qoz. Qanaqa ekan? Hammayam bu mollarni o'zaman. Bu yerda to'g'risi odam ko'pigan, mol kamigan. Boricha chempiya qilamiz, aralash bo'lsa ham xo'p bo'lmaysizlar. Xonajinlarimiz savdo qilishyapti ikkalasini hozir. Yoshiga yetib yetmagan. 8300 ming so'm ikkalasini chipiga. Qora bilan mana shu oqdi. Oqimizni olamizni bu orqasi balandroq, qoraniki lekin sapasiroq ekan. Iloji bo'lsa molni orqasi balandroqdan olishga harakat qilamiz. 50 yo'g'on yaxshi bo'ladi. 83ga berilgan yo'q hozircha bu ikkala xonajinimiz. Yaxshi. Bo'ladi. Nech bo'lsa rashibdi aka? 46. Yaxshi. Xonajin yaxshi ekan. Ko'chati. 4 600 ming so'm qilishyapti, lekin berishgan yo'q. Ko'chatlarimiz 5 dan kami bor. 44.5 dedingizmi aka buni? 44.5 xuddi bunisi. Nagilar hali savdo qilingan yo'q. Ammo yaxshisi ham shu ekanda, belgi yo'q ona. 4450 ming so'm. Bular ham yaxshi, prosta unisi orqa baland, beli ham yo'q ona. Bilim tutdi. Bularga qarasi pastroq. Lekin to'g'ri kaltayu bularga qaraganda, bular uzun, faqat orqasi pastroq. U nima deydi? Yo'g'on. Bular degani. Aka nomini berasmi shu qoziga? Kelmaydimi? Yaxshi ona xonajinda yaxshi ekan. Tavsiya qilardik. Bo'laveradi. Ko'chatlarimizdan yoshlaridan birisi 2.5 2.500 ming so'm. Nangizdan 3.100 ming so'm so'rashdi. Ko'chat xonajin kelaveradi. Sistemda. Nech pul so'rashdi? To'g'ri? Hech pul so'rashdi bozor? 26. 26. 2600 ming so'm. Yaxshi. Sistemda xonajinlarimizdan. Hech pul so'rashyapti, to'g'rimi? Xonajin 33. Yaxshi, to'qol variantlarda mana. Xonajinimiz 3.300 ming so'm. Keyingi xonajinlarimizda bunda qizili sal ozroq, qorasi baquvvatroq. Xonajinlarimiz. Bunisi nechta qilishyapti aka? 28. 28 qaytdi mol aka ular? Chetki Qulibekga. Qulibek, Qulibek tumanlaridan yaxshi. Qani, bunisi. Xisora? Mollar hisobisi bo'ladi aka. Bo'ladi. Ozg'ora variantlardan oyoq qo'li uzun ekan lekin. 33.5. 33.5 berilgan yo'q. Yana bormi aka? Yo'q, yo'q. Sotdik. Sotdinglarmi? Sotdik. Bo'ldi aka. Ya uyda bormi yo'qmi aka? Bor, bor. Bormi? Nomeringiz ham 4 ta bor. Nomeringiz bering. Nomeringiz bering. 90. 90 lik. 509. 509. 86. 86. 86. 86. Telefon qilaversa, dastavka ham bera olasan aka. Dastavkasi bor. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Yaxshi xonajinlar. Faqat ozgina ozg'inroq variantlardan. Novos ko'chatlarimizdan boshladik. Faqat dumi yo'q ekan bu. Dumini qilib tashlashdi. 3450 ming so'm qildi. Novos. Ko'chatlar Novos. Nima deydi? Kichkinasi ham pul, kattasi ham pul. Yaxshi, bozoringiz bersin. Ko'chat navosini savdo qilishyapti. 51.5 5150 ming so'm. 5150 ming so'mga navosimiz qilyapti. Shu 4 oylikdan o'tgan navos ko'chati. Harakasini ko'rsin. Nechpa qilishyapti aka? Nechpa qilishyapti? 1.5? 4.5? 4500 ming so'm. 4500. Yaxshi. Ikki qimmat aytishdan. Nech pul qilishdi? 6200 ming qilyapti. Shunimi? Parodada aka bu.
Hani ben kulağım. Aka hati abi 4 milyon ne aka? Gap yok aka siz gap. Hati abi. Ovozga 8 milyon. 3 milyon 8. Ha ana. Ana deyiz. Bizniki hati olib qo'ysangiz cho'li qop. Bitta qop qo'yib turamiz da bular. Bo'ldi bo'ldi aka. Hali aka ikkinchi so'ngan ekamiz. 3 milyon 800 ming so'm bo'ladi degan bo'laveradi. Keyingi novosti ko'chatimiz. Buni nech pul qilishdi aka buni? Chepim nech pul qilishdi? 4. 4 million so'm. Buni uchun 4 million so'm qilyapti ekan. Novosti. Ko'chatlar udoridan kelyapti mana 5-6 oylik. Ha, 50ga chiqlayapti, berishgan yo'q buni uchun. 5 million 200 ming so'mga. Buni uchun berishmayapti. Bozorgacha bog'i beraveramiz. Bozor olaveramiz. Mana nech pul qilishdi baqotini? Haftaga oshib ketdi. 57 qilyapti. 57. Ko'chat ham zo'r ekan o'zi. 57 5000 700 ming so'm. Bu yerda qarang yo'qolligi. Kelajak polona boshlaydi bular. Orqasi ozgina pishiroq, lekin yetkizib olsa bo'ladi. Bemalol o'zi ham yetkizadi. 4 sonni ovoz ko'chat. 52. Nayusin 52 qilyapti. Ikkalasining bo'yi pasti bir xil, lekin mana u yo'qon. Yo'qoniga. Mana ovoz. Bo'ldi aka, ko'chat udar ekan lekin. Necha oylik bu aka? Yoshiga yetib qolgan. Ammo 4 sonni ovoz ekan lekin. Ko'chat yaxshi ekan. 50ga 2 xat har qilyapti ekan. Hozir 5 ham so'rashyapti ekan. Ertalab 55 ham so'ragan ekan. Hozir 50ga 2 ham har xil. Bozor shunaqa. Lekin ko'chat yaxshi. 5 dan tepasiga arziydi bemalol. Novosimiz. Ko'chat. Yoshiga to'lib to'lmagan novos hali. Bo'laveradi. Bo'ldi. Chiqaramiz aka. Ko'chatlardan. Ko'chatlar. Mana shunisi ham yaxshi. Nech pul qilishdi aka bunisini? 57. 5700 ming so'm. Ozgina tortinchi aka. Bo'ldi bo'ldi. Xo'p. Novos ko'chat. Bunisi necha aka? Bunisini 56 qilishdi. Beli yo'g'on ekan novos. Asaqat. 50 yo'g'on novos 56. Ko'chatni zo'rlar 6 oylikdan shunaqa. 56. Qancha qo'ysa beradi aka? Chindaybunday qo'shilsa berib yuboradi. 100 ming 50 ming bitadimi bitmaydimi? 100 ming 50 ming bilan bitadimi? Bitadi. Ozginasi qoldi. Ozginasi qoldi, xudo xolasa. Yaxshi, nomingiz bering aka. Bering. 99. 99lik. 047. 047. 0210. 0210 a? Qayerdan mollar aka bular? Shu Yaypanning mollari. Yaypanning mollari. Telefon qilaverasiz, xudo xolasa. Ya hali bular to'lmagan baqvatni moshalar. Mana shunisi boshqacha ekan lekin menga shunisi yoqdi. Nech pul qilishdi aka mana shunisini? Mana shunisi 7 million 700 ming. 7 million 700. Nargisi necha aka? Shunisi 7.5 million. 7.5. Bu ikkalasi necha aka? Mana shunisi 6.5 million qilishdi. 6.5 a? Bunisi 6.5. Mana shunisi 6 million 200 ming qilishdi. 6 million 200. To'talasi ham o'zingizdan. To'talasi ham o'zimizdan. O'sha o'rtada oqdi. Nech pulga berasiz? Jinni bunday qo'shiladi-da. Ozgina qo'shilsa bo'ladi. Ozgina qo'shilsa bo'ladi. Mollar bu yerda javob. Yevchi joyda. Javob mollarga 0210 ga qilishaveradi. Hozirgi nomga. Oxiri aytgan atilgan nomga telefon qilaveradi. 0210 ga. Bo'ldi. Rahmat aka, o'zingiz bersin. Mana shuni tavsiya qilaman lekin. Bitta olaman deganga, ikkita olaman deganga ikkalasini. Nagilar ham yaxshi, lekin bu ikkalasi boshqacha. Novos boshida o'tgan shohobod 8 million 400 ming so'mga olindi. Novos ozg'inroq variantlarda novos. Bular olingan 11 million 500 ming so'mga. Bu bitta novoscha sherigi bu yoqda. Mana. Mana onisi. Mana onisi. 84. 84. Bu boyan sherigi 11 million 500 ming so'mga olindi ikkalasi. 500. Mutlaqo qo'ylarimizdan boshladi. Qo'zilar boshqachasi bor ekan. 1.5 naqdni berishgan yo'q. Qo'chqonlar. Yaxshi. Bular sog'liqlarmi aka? Sog'liq. Yaxshi, qorasi yaxshi ekan. Nech pullar qilyapti sog'liqlar aka? 12.5. 12.5dan, ha? 12.5dan. Nomingiz berasizmi aka ishqoziga? 91. 91lik. 150 to'g'ri.
159 77 07 telefon qilasiz, xolosa. Qo'ch qolardan savollar ham yaxshi ekan. Endi bolalar nech pulda so'rashyapti aka? Bola har xil so'rayapti. Sudoras. Endi bolalar 18 ham qoldi, 19 ham qoldi. Bolalar. Bolalar nima aka? Bolalari nima? Tushunmadim. Bolalari nima bolalari? Bolalar ham bolasi sog'liq. Buni sog'liq. Kichinasi qo'chqor. Kichinasi qo'chqor. Yaxshi. Tishi nechtadan? Birinchi tug'ishdanmi, ikkinchi tug'ishdanmi? Ikkinchi tug'ish. Ikkinchi tug'ishdan. Yaxshi, nomingiz berasizmi aka? Ishqboziga. Qo'rqib qolsa beraveraman. Ayting nomingizni. Alo. Telefon gaplashib ketdi ekan. Vaqting bo'lsa, baqa qo'y bozorga chiqib ko'r. Qo'ylarim. Nomingiz berib oling aka. Nomeramda? Aha. Bu hesap qoshib qaysiga qo'yaman, telefon qo'yaman. Ha, bo'ldi aka. Bu nomerda. Mabay. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin. Yo'q, mato bergan. Ha, bolada ajralgan qo'ylarimizda. 14 dan qilyaptimi? Ana shuni 15. 15 mana shunisini. Buni kichiklaridiki. 14 dan. Bolada ajralgan qo'ylarimizdan ekan bo'ladi mana. Ammo eti yaxshi bo'ladi. Mana shunaqa olib boqish kerak, to'g'risi. Boqsa go'sht ko'paydi. Qo'qonda chiqardim, ko'rdinglarmi? Kim ko'rdi? 140 kilo chiqdi, tirik vazni sog'ladi. Bittasi 127 kilo. Nima to'g'rimizlar oxirigacha ko'ringlar, yem xashiklar narxini ham chiqaramiz xudo xolosa. Tanishdiki. Nech pullar qilyapti aka qo'ylandi? 29 qilyapti. 29 ikkalasini? Ha. Ikkalasini 29. 29. Qisir nima ikkalasi? Qisir nomingizni berasizmi ishqboziga? Ayting. Ayting aka. Sizdanmi? Shartmasmi? Bo'ldi aka. Bozorga yuborsin. Bo'ladi. Sana, ona bola qo'yildi. Bolasi qo'chqor sog'liq. To'talasi hozir 2 6 ming bo'ladi. Ikki fasilda katta qo'ylar yaxshi ekan. Bolalar katta katta o'qigan. Yakka-yakkasiga savdo qilishgan 21, 22 dan savdo qilishgan. Qo'ylarimiz. Yaxshi, qo'ylar. Qo'ylar ham katta katta o'qibdi. 6 million so'mga berilmadi. To'g'risi bermaydi ham. Keyingi qo'yimiz. Bola qo'chqorim sog'lom aka? Sog'liq. 1 million 550 ming so'm. Qo'y ham butun quloq qomatli. Yaxshi. 1 million 550. Birinchi tug'ish qo'ylarimizdan 1 million 400 so'm bo'lishadi. Bolasi sog'liq. Birinchi tug'ish. Yaxshi. Qo'zini qaranglar, qo'zini. Ko'kragi ham yaxshi. 1 million 650 so'm qilyapti ekan. Berishgan yo'q. Qo'chqor. Dumbalar ham bo'tdi ekan lekin. Zo'r tutaman. Qo'chqor sotildi. Hamda aka nima edi bu? Qo'chqor. Yana tishi nechta edi tishi? Qo'zimi? Qo'chqor sotildi mana 32 3 million 200 ming so'mga. Yaxshi. Zo'r sotildi bu ham. Mana o'zi nechta qilyapti aka buni? Bularda 3 milliondan deyapti ekan. 3 milliondan? Mana o'zi dumbali qo'chqor ekan-da, bo'yi kichikroqmi? Yaxshi ekan lekin. Chekchi. Chekchi Abdurashdan o'g'lini ketsa chiqaradi. Buni qarang 3 million. Nagisi 3 million 200 ga sotildi. Yaxshi bo'ladi, qancha chiqadi? Hamdamaga tolasiga totib ko'rdim o'ylaysizmi? Yo'q. Yo'yim. Yaxshi. Sen bo'lib ketdi. Abrohonaga yaxshi chiqdi. Foydalandirdi. Qo'chqor. Yaxshi ekan. Hamdamaga nomingizni aytib yuboring. 91 lik. 202 22 22 telefon qiladi. Qo'chqor ham, sog'liq ham, kichkina hammasidan bor ekan bizda. Behijolat. Bo'ydan qilib berishadi. Qo'zi qo'chqorimiz. Dumba sosilib qoldi jonim oldi. 3 million kam bor, hali bozor qilingan yo'q. Qo'chqorimizda. Eh, jonim oldi. Dumba sosilib qoldi. Sadirlash bular. Ha, 15 ming so'mga. 15 ming.
Neçi gün içi bağlanıyor ki bu? Satıldı gösterdi. Satıldı mı? Bu satıldı menallar bu. Bu tamam satıldı. Neşbirine sattınız? Bu tamam neşbirine sattınız bunu? 15 milyon. 15 milyon ha? Yakşı. Köpülen olsa neşbirine hakkı veririz. 14'den düşmeydi mi? Ne ömürdü vereyim? Ne ömür izle? 91'lik. 91'lik. 156. 156. 70 ne oldu? 70 ne oldu? 79. 79. Telefon kılığı da sulamadı. 30 lira gönlendi. Son pres 12 bin sonunda. Kemi bağırma ki kemi? Bular mı? Neçi bu? 90 mı? Bilim ben ege bu sıra bulacak ki. Şu 90 bir metre atı daha fıda ki. Yumuşak bu ne? Oksunlu ne? Oksunlu ki mi? Yakşı. Ne umuz vereyim ki? Ne umuz vereyim? Haydi orayın. 97'lik. 811. 811. 41. Ge telefon kılır dostlar. Daha dostlar bana yap. Sağın pres süre gönderge. Dirabilikeden çıkarıp belirli oradı bana. Daha dostlar. Rahmet eke bozalcı versin. Ha. Rujlu aramız bana. Kuk çıkıp duşu. Daha dostlar. İki el mi bağı eke bunlarda? Üde sirap mı ki? Üde sirap. Yakşı zor. Daha dostlar. Nömeriniz biraz mı ki? Nömeriniz biraz mı? Vermezsin. Havla kaçtı? Havlardı. Öldü bana. Rujlar yakışırken nömer verişmedi. Bana cıvalı boyamız. 3000 son denedim boğa. Boğa harkılı şekil ya ki? Ha? Harkılı şekil ya boğa. Küçük katta. Aşkın harkılı. Harkılı. Video serap mı? Ha boğa. Köpür olsa neş bilen kıveriz? 2.9 2.8 2.9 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